شب ما غرق گل و شادی شوره از جشن ستاره آسمون یه باچه نوره شب خونمون پر از تنین دل نوازه تو کوچه پر از نوای دل نشین سازه عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشقه زندگیم با بودنت درست مثل بهشته تو خونه سبت سبت گلهای سرخ و میخد عزیزم دوست دارم تولدت مبارک تولدت مبارک تولدت مبارک جشن تو جشن تولد تموم خوبیاست جشن تو شروع زیبای تموم شادیاست جشن تو طلوع روز مقدس برام وقت شکرگزاریه به سوی درگاه خداست عزیزم هدیه من برات یه دنیا عشقه زندگیم با بودنت درست مثل بهشته تو خونه سبت سبت گلهای سرخ و میخک عزیزم دوست دارم تولدت مبارک Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Turkman qishloq Rustam aka shashlik xonasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Nafisa opamizni 30 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Birinchi galda Rossiya diyorlaridan qaynonajonlari Shohista opam, qaynog'alari Sardor aka va qayna opalari Turkiya diyorlaridan Munisa opam nomlaridan xursand qilib tabriklab qo'yamiz. Kirsak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Bugungi sanada o'z tavallud kunida nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizga o'z nomidan kollektiv Sentros jamoasi nomidan chaqaluvimizdan sog'lik, salomatlik, bir-birimizga manfaat tilaymiz. Mehmonlar orasida o'z tavallud kunida nishonlayotgan Nasiba opam bor ekanlar, albatta qo'llab bo'lish musabbatdagi lekin juda yaxshi ko'rgan o'zimizni singlimizday bo'lib ketgan Nafisa oyini tavalludiga yo'llandi tug'ilgan kunlari. Albatta bizlar Nafisa oyimiz dunyodagi eng chiroyli qiz. Bunga gullar olib borsangiz eng chiroyli guldastalardan olib boradigan biz siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalarimiz bor. Albatta guldastalar bilan qabul qilib olasiz. Ajoyib bo'lgan Bu yerda 30 yoshlar qarshi oldilar.
umrlari uzoq bo'lsa. Uydagi barcha yaxshiliklarga yetishib yetishadigandan albatta har bir xabarimiz emas, siz uchun yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Lekin men bu sizni qo'lingizga tutqaza olmayman, nimagaki qo'lingizdagilarni aynan siz uchun qalblaridan, yuraklaridan chiqargan ikki oz tilaklar bor edi, mana shu sizga o'qib yetkazib qo'yaman. Albatta Shoqista opam, Munisa opam, Sardor akam nomlaridan qabul qilib olasiz. Tilak so'zi yozmoqdan istak. Bu istakni bu yerda yurak. So'ngra sizga omad tiladim va Allohdan umid so'radim. Istagim dunyoda faqat baxtli hayot sizga yor bo'lsin. Boqib turgan shahlo ko'zingiz yana bit-bit bahorni ko'rsin. Bahor gullaridan sizga gullasta, chin yurak so'zlari unda paymasta bir asr yashangu yana nimchorak. Tavallud ayyomingiz bo'lsin muborak. Mana shu joy bo'lsa satrlarda albatta olisdagi yaqinlar nomidan qabul qilib olasiz. Qo'llar bosh bo'lsa guldiraz qarsaklardan birgalikda yana bir bor ajoyib bo'lgan xursandchiliklar, unutilmas lahzalar 30 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Albatta hali bu hammasi emas, Nafisa opa tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan to'xtadi ustidagi shamlarni uxlab o'chirmasak, yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan to'xtani olib kelganmiz. Mana ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bildirasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasiz deb umid etaman. Marhamat qilgan mehmonlar bilan qo'llab-quvvatlab qarashtiramiz birgalikda. Rahmatlar joy bo'lgan xursandchiliklar, unutilmas narsalar muborak bo'lsa, albatta qalbi hammasi emas, siz uchun yana bir azimat sovg'amiz bor. O'zim nomidan qolaversa, Rossiya Trost jamoasi nomidan firmamiz logotiplari tushirilgan esdalik pakanlar aynan siz uchun. Albatta, hamma-hammasiz sizning kayfiyatingizni ko'tarishi uchun. Albatta, qalbi hammasi emas, siz uchun yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Aytiladiki, o'zimiz olislardamiz. O'zimiz uzoqlarda. Bizlarni kelinimizga, bizlarni farishtamizga kayfiyatini ko'taradigan ajoyib vitaminlarni olib borsangiz. Aynan siz uchun immunitetni mustahkam qiladigan vitaminlar olib kelganmiz. Marhamat, bitta guldiraz ratsiklarda ajoyib bo'lgan amerikalik hitlar kelib turadigan sovg'alar aynan siz uchun. Mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alar aynan siz uchun kelaman. Nafisa opa hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga berib, o'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan sizni kayfiyatingizni, ko'nglingizni ko'tarishga urilgan bir birdan mehribon yaqinlaringizga o'ylaymanki, sizni ham ikki og'iz yaxshi tilak topilsa kerak. Shu darajada yaxshi ko'rmanki, ta'riflash keltiramiz. Katta rahmat, kutmaganmiz. Baxtingizga sog' bo'lsin har doim. Rahmat yaxshiliklaringiz qadrimizga ham hamroh bo'lib yursin. Albatta endi shunday chiroyli bayramni tanlandan davom ettiraylik-ku. Mayli siz albatta qarshi bo'lmasangiz, yaxshi qo'shiq qo'yib, o'yin-kulgi qilib bayramni bayramda o'tkazaylik. Marhamat yuragingizga o'zi qolganda barchani davlat markaziga chorlab qolamiz. Yandagi navbatda chiroyli qo'shiq va shularni hamda chiroyli raqsga beramiz. Marhamat. Yeah.
tilaklar albatta bayramingiz muborak bo'lsin, sog' salomat bo'ling. Albatta Munisa opam nomlaridan ajoyib tug'ilgan sovg'alarni mehringiz oyda eshitamiz. Marhamat, mehringiz keling. Ayajoningiz tayyorlab yuboradiki, mana yo'qligini bildirmasin qizim. Yangi bolasini chiroyli qilib ta'riflab qo'yadi deganlar. Marhamat, yaxshi tilaklarni yangi bolangiz uchun aytasiz, kutib qolamiz. Zana baxtimizga sog' bo'lsinlar, yuzlarga kirsinlar. Mana ayam uzoqda bo'lishiga qaramasdan yonimda ayam bo'lib turibdi ayamimda. Qo'shnalar ham, boshqa qo'shnalar ham baxtimizga sog' bo'lsalar bo'ldi. Albatta. Rahmat, rahmat, yaxshiliklar jonlarda endi shular chiroyli bayram odamlarda davom ettiraylik. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Yondagi do'pani chiroyli fotosessiyaga berib, istalik uchrashsangiz chi bo'laylik. Ham istalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, yondagi do'pani fotosessiya albatta barchani fotosessiyaga taklif etib qolaman. Barcha yig'ilgan mehmonlarni hurmatli va tez o'rganimiz uchun ming bor uzr so'raymiz. Restoran administratsiyasiga o'zimizni cheksiz minnatdorchiligimizni bildirib qo'yamiz. Rahmat, barchaga. Thank you.